Yana no ananavi demak podkast moshnamni ichida bugungi bizning mehmonimiz. Ismim Behzod, avtoblog yurg'izaman. Nech pul topasiz Instagramdan oyiga? Hamma zo'rlar yig'ilingan, davay qilamiz. Loyiha uspeshni bo'ldi. Nexia 2 avtomobilini qilganmiz. Imingda shu narsani bitta qoraga harom deb chiqdi de. Yo'q aqllidi shu bor, cholda. Hozirgi kunda moshinangiz qanaqa? Moshinani 50 mingga qo'yib qo'yganman. Bor pulim ketdi, moshina ola olmayman. Reklama nech pul o'zi? Qanaq qilib olaman hozir umuman pul yo'q u narsaga. O'zbekistonga moshina olib kelib sotishni plan qildinglar, yo'lga qo'ydinglar, problema bo'ldi. 4 soatda 30 ta moshina sotganman. Uyda 3-4 million atrofida pul ko'p turgan. Ujur, men tupikdaman. Ujur, moshinaning narxi tushyapti, hamma shugan edi. O'zbek xalqini oka juda sodda ekan. Ularni muboh, boshqa afzal emas, nojoiz emas, harom. Uch og'rig'i qotib dollar oyoqqa bersa yomon bo'l, lekin raqam turib yurib qolay, gas qotadi. Keng qani mana tushdi, bir klik qotib qildi, degan tushib qoldi undan. Arsin jintan 9dan 10 gacha ishlaydi. Qotadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shukr, shirami, shirami. Ha, shukr, shirami yerda. Siz nima bezovta qilyapti? Mana shu shu yapti, mana shu shu. To'g'ri, dekadent kirasiz. Oho, o'shtamadoni bunaqa bo'lar ekanda. Bu korxonada ish qo'yib yuribdi. Assalomu alaykum. Nima bu ishlarim qoldi bundan? Bu tishorog'i oyoqqa berdi. U bitta tishorog'i oyoqqa, u nima qilib kirishib qolgansiz? Bilmadim, doktorga bir so'rama qoldim. Bu hozir emas, birinchi bo'lib chiz davolaymiz. Keyin esa u klinikamizga o'tamiz, chunki Arsental klinikasida ne to'g'ri stomatologiya, neurologiya, terapiya, kardiologiya, urologiya, ginekologiya endisiga kerak emaski. Raqam turib qo'ydi, ginekologim kerak bo'lib qolarmi meni? Bo'ldi bo'ldi, tishdan boshladik, keyin boshqa klinikaga o'tamiz, davolab boshlaymiz. Ko'la muborak, raqam turib qoldi, kelaverasiz. Hammaga assalomu alaykum, sizlar bilan Marahmon Urustam. Demak, bugun yana noananaviy syomka. Demak, podkast moshnamni ichida bugungi bizning mehmonimiz. Sizni ham og'ildingizlar. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Sog'lar. Ha, zo'r. Siz Sankt-Peterburg shahriga. Zo'r, zo'r, rahmat. Shahar go'zal, muhit go'zal, mashinangiz zo'r. Kстати, O'zbekistonda hozir bu mashina juda popularni. Men hech orqasida o'tirib bunaqa ko'p hali yurib ko'rmagan edim. Juda qulay. Komfortli. Ha, siz bilasiz, o'qiga nima olishni bilasiz. Gap yo'q. Bratam, demak, avtobloger. O'zingizni yaxshiroq tanishtirsangiz, kimdir sizni taniydi, kimdir yo'q. Shuning uchun o'zingizni yaxshiroq tanishtirsangiz, zo'r bo'lardi. Ismim Behzod. Avtoblog yurg'izaman, Carbon Technologies nomli va Behzodbek nomli. Undan tashqari servislarimiz bor, avtoservislarimiz, tuning atelyerlarimiz bor, Carbon Technologies VIP avtoservisiz degan loyihalarimiz bor. Xo'p, undan tashqari O'zbekistonga mashina savdosi bor. O'zbekistonga mashina olib kirib sotamiz, Zikr brendi ostida. Ismim Behzod, familiyam Shoynusov, O'zbekistonlikman. Toshkent shahrida. Yoshingiz? Tug'ilganman, kamina 34 yoshman, xudo xolasa 35 kiramiz. Katta bolalardan bittasiz. Ha. Gap shaharlikdan. Kalla xona. Yo, yo, yo. Kalla xona emas, ko'kchali, shu es shaharda, ko'kchada, nima deydi, turpoqga dumalab, g'ir qorayalab olamiz-da, yo, xolasa. Zo'r, gap yo'q. Endi siz bilan video qilishimizning sababi savollar ko'p. Zo'r. Masalan, biznesmendan qanday bloger bo'ldingiz? Misol, blogerlik vigidnami yo'qmi? Shu mavzularda. Birinchi mana Instagramga video organizatsiyasizganmi? Birinchisi. Da, esimda. Oke, qarang, men o'zim qanaqa bo'lganim odamlarga qiziqmi, qiziq emasmi? Qanaqa qiziq? Qiziq-a? Men endi ko'proq odamlarga foydali narsa berishga harakat qilaylik, a? Masalan, qanaqa, o'z uchun maqsadim shu. Instagramda qanaq qilib siz hozir zo'r savol berdingiz-da, lampochka yoqdingiz menda. Ya'ni Instagramda qanaqa qilib lichni brend shakllantirish mumkin, qanaqa qilib profil yurg'izish mumkin? Shuni to'g'risida gap. Nimadan boshlang? Qatta pulingiz bor, yetarli hamma narsa, lekin taq Instagramni ham boshlab ish qilyapsiz, bundan ham pul topyapsiz. To'ppa to'g'ri. Boshi oke, nimadan boshlandi? Bosh havasdan boshlandi hammasi. Kuzatib yuradigan o'zimizni anaqalarimiz bor, blogerlarimiz bor, Dilshod aka bor. Ana bolalar hammaga salom deb chiqadigan Ibrohim ukamiz bor. O'shalarni kuzatardi. Keyin choyning qop qolgan bilasiz Sherzod. Uni videolari bitta ikkita chiqib qolardi, lekin ular ham o'sha payt bo'lsa 10 ming podpischiki bo'lganda. Endi boshlagan payti. Endi boshlagan payti qiziq bo'lgan. Men lekin bloger bo'laman deb butun umr hech qachon o'ylamaganman. Maqsadim internetni ochishdan maqsad shu biznesimni
internetda profilini ochib va o'sha yerda savdo qilish. Bozor bozorligini bilib qolganman-da. Bozorligini. Ha, o't bozorda. Qanday katta bozor u? Ha, masalan, yoshi, jinsi belgilanmagan juda katta bozor. Juda katta bozor. O'shaning uchun o'sha narsani men bilib qolib, shunga deshtaga kirishganmiz. Birinchi olgan videoyim esimda. Hali ham o'zimdan nafratlanaman. Xullas, esingizda bo'lsa, mana boshida Instagramda algoritmlari davomiy shakllanib, rivojlanib boradi, to'g'rimi? Haligacha. O'sha hozir qancha adaptatsiya qilib ko'rdi. Da, umuman boshqa narsa-da. Masalan, 5-6 yil oldin biz boshlagan 2018-2019 boshlagan bo'lsa, u paytdagi algoritmlar hozirgi tubdan farq qiladi. Shunaqa. Bizda paytda eslasangiz, oddiy rasm shundan chiqib ketib olib qo'yib yuborsangiz, prosmotr bo'lardi. Instagram nima qildi? Rasmni, prosmotrni chopdi, yangi algoritm ishlab chiqardi. Endi video, 15 sekundli video. Esingizda? Da. 15 sekundli videoni bizda shunda ana ish qilgan ishimizni ko'rsatib o'tib ketardi, bo'ldi, yirdi, zakaz bo'lardi. Instagram 15 sekundli videoni chopdi, 30 sekundli, 1 minutli video boshlandi. Endi siz o'sha yerda gapirib berishingiz kerak, nimaligini. Video hosting aylanib bordi. O'de bo'ldi. Ozgina vaqt turdi, u ham trendda bo'ldi. Instagram uni ham chopdi. IGTV degani chiqdi. Endi siz basharingizni ham ko'rsatishingiz kerak, u yerda kimligingizni bildirishingiz kerak, yaxshilab ta'sirlab berishingiz kerak. Uji bu ham eskirdi, endi siz emotsiya qo'shishingiz kerak. Da. To'g'rimi? Mana videolarda emotsiyalar beramiz. Rivojlanyapti-da. Endi biz bu mana etaplarni, bu evolyutsiyani hammasini birin-ketin ko'rdik-da va adaptatsiya bo'ldi bizda. Har birta holatga adaptatsiya qildik va moslashishimiz oson bo'ldi, chunki bitta-bitta qo'shilindi. Endi men aytmoqchi bo'lgan narsam, hozir hali ham Instagramda faoliyatini boshlamagan, boshlamoqchi bo'lib yurgan odamlar hozir boshlasa, uji bular video ham olish kerak, rasm ham qo'yish kerak, emotsiya ham berish kerak. Bir minutda hamma fikrini ham tiqish kerak. To'g'rimi? Odamni kuldirish kerak, yig'latish kerak. I bor fikrini maksimum 1.5 minutda berish kerak. Qisqartirib berish kerak. Qisqartiribdi. Mana shu narsani bilish kerak. Endi qarang, hozir boshlasa boshlab oldi. Ertaga inninga yana nimadir qo'shiladi bunga. Конечно, 100%. Ha, hozir kam bu holati ham kam, deysiz. Shunaqa, shunaqa. Uji qizuv mana aka, oddiy narsa bir mamaqa narsa hit bo'ludi, eslasangiz, narxini etib olingan video uchardi. Ha, narxni o'ytinasiz, nech pul topasiz? Mamma nech pul? O'zim shunaqa videolar qilardim. Ha, hozir da yidi, qanchadirdi, lekin oldingidagi otish yo'q. Unda ham uji kesilingan-da, shunaqa. Hozir eng dodda izyuminkasini vashshani zo'r joyini vohma bilan boshiga baqirmasdan, lekin vohma bilan tirs etib tiqasiz 5 sekundga. Ushlab qolishingiz kerak u. Bo'ldi, u sizniki. I yana takoy ozgina vohma 15-inchi sekundlarga olib qo'yishingiz kerak, yana tiqasiz, yana sizniki. Xullas, bu narsani o'zi ko'p etmaydi. Ya'ni foyda bo'lsa nima yopiz o'zi? Biz hamchi bizni mana shu kungacha qilgan narsalarimizni omadimiz kelib Alloh berib qolgan-da o'zi aslida. Shunaqa, biz omadli odamlar. Uspeshli. Uspeshli bo'lishimiz ham o'sha omadimizdan Alloh bergan uchun, bizni tanlab bergan. Lekin men aytayotgan narsalarimiz hayotimiz davomida o'zimizdan o'zimiz o'rganganimizda o'shani etsa menimcha foydali bo'lsa kerak. Opt. Voy malajiz. Shunaqa. Endi shu qiziq savol, nech pul topasiz Instagramdan oyiga? Oyiga emas, yiliga qaytyapti. Ну, вообще, nech pul topasiz Instagramdan? Instagramda, men siz hozir bu yerdasiz-u, Rossiyadasiz, O'zbekistonda oxirgi 23-yilning oxirida Instagramni tirichiligi ancha o'sdi. Sezilarli darajada o'sdi. Ha. Masalan, men 2022-yil, 2023-yil bosh o'rtalarigacha Instagramdan masalan oyiga 2-3 ming dollar topgan bo'lsak, Instagram o'zidan-da, hozir 20 minggacha bemalol oyiga pul topa olasiz. Menda stabil 10 mingdan oshib topsa bo'ladi. Bo'ladi. Ha. Hozirgi holat shunaqa. Hozirni asosiy ish blogerlikmi yo biznes? Xo'p, biznes ham ketyapti. O'zi aslida bu ham biznes. Blogerlik bu направление ham samimdek biznes-da o'zi aslida. Lekin eski avtoservis sohasidan biz uji ko'proq bu yoqqa o'tib qoldik. Ну да, bor. Ну uji bu ko'proq pul keltiryapti, naverna. O'zi bilasiz, mana aka, siz ham tadbirkorsiz, bir nechta направлениеларingiz bor. Sotishi bilgan odam любой narsani sotaveradi. Ay, любой ish qiladi. Shunaqa? Go'rko bu, misma aka, hammadan ko'p go'r qazisda kerak bo'lsa-da. Men go'rkolarni nana qilmoqchiman, mana juda ko'p go'rko o'rtoqlarim bor-da. Masalan, soha uzoq, tadbirkorlikdan uzoq deb o'ylashadi-da. Lekin sotishi bilish kerak-da. Shunaqa.
biznesi eng zo'r kaliti sotishni bilish. Shunaqa. Siz ham shu Instagramga kirib kelishingiz, lichniy brendni razvivat qilishingiz aynan sotuvga bog'liqda, to'g'ri? Albatta. Siz ham shu biznesingizni razvivat qilish uchun maqsad shunaqa bo'lganda? Maqsad boshida shu sotish bo'lgan. Da, mana videolar olaman, misol, shu videolarda o'zimni bizneslarimni reklama qilib ketaman-da. Qisqacha, lekin foydali reklama. Kim Rossiya shahrida ish qidirib yurgan bo'lsa, yoki brigadasi bo'lib yaxshiroq условияда яхшироқ проценткасы билан иш қидиратган бўлса, иш бор. Дўстлар, ҳозир биз мана бу зданияда турибмиз. Мана бу здания полностью қурилиш керак Уфа шаҳрида. Бунинг учун Умурбекка бемалол алоқага чиқарасизлар. Умурбек, ўзингиз тушунтирсангиз. Қанақа ишлар бор, кимга ишлар бор, условияси қанақа ва ҳоказо. Менда мана личиклар керак берган. Берган мана личиклар керак. Мана личиклар, кейин фасад ишлар керак. Мувқеден фасад, отдел шикла керакда, кейин штукатурка отделка. Ғишлам керак, заполнение нима бўйича блок бўлади бу? Ғиш, кирпич, перегородки бўлади. Soqqa pul masalasi qanaqa bo'ladi? Avans rasyot bo'ladi. Avans rasyot oyda. Oyning 15 idan avans olsa, oyning oxirida topshirsa ishni 5-6 kunning ichida pulni oladi, topshirgandan keyin. Tushunarli. Keladigan bo'lsa, biletini sotib olib beramiz. Agar O'zbekistonga kelmoqchi bo'lsa, bilet sotib olib beriladi. Patentini ham o'zimiz yordam qilamiz bu yerda, lekin pulni olib qolamiz, o'shab qolamiz pulimiz. Aha, tushunarli. Endi qarangda, bu yerda yana bir savol tug'iladi. Ufa shahrida bu zdaniyadan tashqari boshqa ishlar ham bormi? 5-ta joyimizda bor da. 5-ta yana obyekt bor bundan tashqari. Aha. Ish bor. Bor, qayinchilik. Subpodratlarga ham, hammasiga ish topib beriladi. Hammasiga bor ish. Так что, agar kimning brigadasi bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Ufa shahrida ish bor, kelaverasizlar. Telefon raqamlar esa ekranlarda. Bu как ядро, oddiy qilib aytganda, biznesda atrofidagi ядро. Atrofida biznes, o'rtada личный бренд. Да, yurak. Да, да. Sotuv bo'lmasa, bu bitta, okay. Конечно, u maqsad sotish. Da, shunaqa. Endi yana bir savol, mana men oxirgi martda, oxirgi paytlarda ko'rdim, shu avtoblogerlar O'zbekistonda qanaqadir sizlar birlashdinglar. Bu nimadan kelib chiqdi? Qanday buni bo'lishi mumkin? Mana bizni temamizda oladigan bo'lsak, Sankt-Peterburgda masalan, aviakassachilar hech qachon yig'ilishmaydi. Ha, misol yig'ilib, bitta biz konkurent hisoblaymiz bir-birimizni. Bor gapda endi bu как biznesda shunaqa. A, sizlarni qanaqadir shu mana Instagramda ko'ramiz, qanaqadir birlashdinglar. Bu qanday bo'ldi? Qanday kelishdinglar? Nima qildinglar? Voqea rivoji mana bunday bo'lgan. Xullas, biz tijoriy reklamaga bordik, balon ishlab chiqaradigan katta O'zbekiston qanaqadir tashkilot qurildi, otini aytmayman. Bordik, borganimizda hammamiz bir-birimizni tashqaridan bilamiz, nu yaqindan bilmaymiz. Assalomu alaykumlar yo'q. Ha, assalomu alaykum. Masalan, men choyningni hali tanimayman, yoki ayvashni hali tanimayman, bitta Dilshodni taniyman, Ibrohim bilan bir marta qattadir ko'rishgan, no yaqinlik yo'q. Keyin hammamiz o'sha yerda bir-birimizni tanishdik, как будто uni eski tanishlardek quchoqlashib boshqa qildik-da. Keyin Ibrohimga aytdimki, men hozir bir restart degan guruhimiz bor. Men aytganman, guruhni och deganman. Ibrohim endi eng kichkinamiz-da. 95-yil yoki 94-yil Ibrohim. Ha. Guruhni ochgin dedim, Ibrohim guruhni ochdi. Keyin Dilshodga ham tuyning xavs aytdilarki, men choyxonaga beraman dedilar. Palon kuni choyxonada dedilar, choyxonaga bordik. O'tirganimizda o'sha yerda yig'ilib, endi yeb ichdik, boshqa qildik, o'tirsa Otabek ekan. Endi yoshlari kattada baribir. Ayvash. Ha. Bitta gap aytdilar. Islomda dedilar, musulmonlarda dedi, tasodif degan narsa bo'lmaydi, bolalar dedilar. Bizda dedilar, bu yoqqa bekorga yig'ilmaganmiz. Tasodif degan narsa yo'q. Biz yig'ildikmi, Alloh nimadir qilishimizni xolayapti. O'shaning uchun biz bekorga yig'ilmaganmiz, nimadir qilishimiz kerak. Davay shu biz hype'imizga, o'zimizning hype'imizga rivojlanishimizga nimadir qilaylik. Keyin nima qilamiz? Xo'p, loyiha. Xo'p, loyiha. Internetda tam loyiha qilamiz, biz bitta komanda bo'lamiz. I masalan, Otabek ham detailingga eng zo'ri. Dilshod tuning eng zo'ri, Ibrohim avto tuning do'konlari eng zo'ri. Choyningni qopqog'i jurnalist eng zo'r gapiradigani. Biz meni kraska bo'yicha направление. Hamma zo'rlar yig'ilingan, davay qilamiz. Nima loyiha qilamiz? Ibodatki poyga qilamiz. Sherstega ham aytdilarki, anu dragi kichkina anu mashinalar bor, o'shni qiladi, poyga qilamiz, hamma blogerlarni chaqiramiz, boshqa qilamiz. Yana nimadirlar, короче, butta anu senzura yo'q-ku. Yo, yo, bemalol. Xo'yna temalada, yig'ilishmasman, anu konkretni anaqalar yo'q-da. Men tadbirkor odamman, loyiha qilaman-da, loyihani o'ylab, urib qo'yaman, yozib qo'yaman. Yozib qo'ygan loyiham bor edi. Tachkina prokachkuni ko'rgansiz, to'g'ri? Ha, vaqtida. Ha, biz hit bo'ladi, exhibit, o'shani ko'rganmiz. I keyin
yana bittasi bor edi, makinatoriy degan. Ikkalasini makinatoriyda pullan etadi. Tam masalan 1000 dollarga mashina oladi, remont qiladi deb 5000 dollarga sotadi. U exhibit bilan makinatoriyni birlashtiraman deb loyiha qilishni o'ylab qo'yib yozib qo'ygan. Faqat menda resurs yo'q edi, pul yo'q edi, vaqt yo'q edi va uni bitta o'zim qila olmasdim. Tam nima bo'ldi? O'rtaga tashladim shu mavzuni o'rtaga tashladim. Nima deysizlar dedim. Hamma barobariga vau dedi. Davay qilamiz. Zo'r dedi. Otabek ham malajes dedi. Choningni qopqog'i zo'r dedi. Dilshod aka ham rozi bo'ldi. Ibo farqi yo'q. Ibo rozi bo'lardi. Keyin bo'ldi jamoaga ot qo'yishimiz kerak bo'ldi. Hamma har xil otlar tashladi, variantlar berdi boshqa. Shu yo'nalishga. Da, o'sha jamoamiz bor, o'sha loyihaga nom qo'yishimiz kerak. Nima nom qo'ydinglar? Restart degan nom qo'yganmiz. Nimaga restart? Buni Sherstek ham qo'yganlar. Choyning qopqog'i biz tasdiqlaganmiz. Restart motiv loyihani motivi nimada? Broshinni grob holatga kelgan mashinani biz topib, qidirib topib, uni hayotga qaytadan qaytarish. Tushundim. Restart. Ha, o'shaning uchun restart bo'ldi. Shu bilan restart bo'lib, hammamiz jamlanib shu loyihani qildik. Loyiha uspeshni bo'ldi. Juda ham hype bo'ldi. Nexia 2 avtomobilini qilganmiz. Loyiha mana ekranlarda ko'rsatsa bo'lsa kerak. Ha, ha. Mana rasmlar bor, beraman. Nexia legendi. Nexia 2 legendi. Endi mashinani shunaqa zo'r qilganmizki, mashinaning salonini polni qip qizil. Bunaqa emas. Haqiqiy kolani qizili bor-ku. Polni Mercedes salon qilganmiz. CLS bananni salonini polni o'tkizganmiz. Hech narsasi qolmadi. Hamma o'zining yo'nalishida qilib chiqqan shu mashinani. Hamma o'zining yo'nalishida qilib, video qilib, hype qilib, jurnalistimiz Choyning qopqog'i va Choyning qopqog'ini o'sha payt 4500 ming atrofida YouTube'da obunachisi bor edi va bu loyiha Choyning qopqog'i profilida yoritilinadiganiga kelishgan edi. Aha. Choyning qopqog'i yo'q. YouTube profilida. YouTube'ga. Instagram'ga o'zimiz prodyuser qurganmiz o'zimiz. Bu loyiha juda uspeshni bo'lgan, bir-birimizga birgalikda videolar olib, boshqa qilganimizda undan bunga, bundan bunga kollaboratsiya bo'lib odamlar o'tgan. Hozir oxirgi payt endi bir-birimizdan podpischilarimiz YouTube'dan farq qilishi mumkin, lekin o'sha payt deyarli bir xil edi podpischilar hammaniki. Shunaqa qilib sekin-sekin rivojlanib, boshqa qilib tan olish kerak, biz aslida konkurentmiz. Boyiga bergan savolingiz, biz aslida konkurentmiz, lekin hammani o'zini alohida klienti bor, hammani o'zini alohida napravleniyasi bor. Masalan, Dilshod akamga Tuning House'ga deylik, eski shaharli okalar, tam Qoraqamish, Beruniy, tam eski shaharli bolalar ko'proq, jaydar o'zbek bolalar ko'proq boradi. Otabek akamni viloyatlardan i Toshkentda ham mana blatnoy takoy Kuchinskiy spatrovanu nima deydi, Otabek ham yaxshi ko'rib boradi, shaxs sifatida yaxshi ko'rib boradi. Mani klientlarim o'ris voyli. Sherstek ham ikkalamizni klientlarimiz ham o'ris sifat sentrda turadigan takoy ano Madina, Laziza, gapiradiganlar bo'ladi. Rustam, master Rustam deydi. Shunaqalar asosan ko'proq klientlarimiz. Hammaniki har xil odamlar, xullas. Uniki menga, buniki menga. Hozir ham shunaqa inoqmisizlar yo gap qo'shdimi uje? Yo'q, aka, hozir ham inoqmiz. Juda ham inoqmiz, lekin loyiha to'xtab qolgan. Bir marta bitta vipusk chiqqandan keyin ikkinchisini qilmoqchi bo'ldik, to'xtab qoldi. Voy, buni hozir mana hech qatti etilmagan narsa bor, hozir etib beraman, lekin bor, hech qatti etilmagan absolyutni. Restart nimaga yopilgani? Nima uchun yopildi? Ikkinchisi kimay bo'lmagan. Hozir ham bizning salom alaykimiz zo'r, lekin oldingidagi ko'p yig'ilishimiz yo'q, chunki mana siz ham 5 yil oldingi Rustammasiz. Nasam deyli? Vaqtingiz yo'q. Shunaqa. Hadib yig'ilib-urishga, boshqa qurishga, ishingiz oldingidan bizneslaringiz soni ko'paygan. Bizning ham xuddi shu. Xuddi shu narsa bo'lgani uchun oldingidagi ko'p yig'ilmayapmiz, lekin munosabatlarimiz hali ham go'zal, go'zal. Xo'p, nimaga davom etmadi bu proyekt dalshi? Restart loyihasi ni biz 18 ming dollarga sotganmiz u mashinani. Aha. Tayyor bo'lgan mashinani. Lekin mashina bizga 21 ming dollarga tushgan. Biz nimaga arzonga sotganmiz? Chunki loyiha tayyor bo'lmasidan oldin boshlangan loyihani sotganmizda biz. Uje. Ha. Biz reja olganmiz, 12 ming dollar xarajati bo'ladi, 18 mingga sotamiz, 6 ming foydamiz bor deb rejalasak, rasxod ko'payib ketgan. Biz olgan mashinamiz biz o'ylaganimizdan ham ko'proq chiqqan va 21 ming dollar xarajat ketgan. Biz 18 mingga sotib qo'yganmiz. Va, всё, cho'nchagimizdan berganmiz, boshqa yopganmiz.
va uni moyga sotganmiz. Moyga? Ha, moy kompaniyasi bizdan u mashinani sotib olgan va uni rozigrish qilib tikib yuborgan. Moyga, moy. Moy sotib olasiz va nechtir sotib olgan odam moy qo'yadi, siz registratsiya qilasiz. Shu moy yutib olish ehtimoliz bor. Tushundim. Shu o'zimiz eski o'yin marketing. Ne? Shunga sotib olishdi va uje bizni moyni ham reklama qilishimiz kerak, mashinani ham reklama qilishimiz kerak, moyni ur reklama qilyotimiz. Palon moyni sotib olinglar va siz Nexi 2 yutib olish ehtimoliz bor, palon shartlar ur reklama ketyotibdi. Tursetda internetda yo'dirishat ekan ko'rib qoldi yo, men ko'rib qoldim. Iminda shu narsani bitta qoraga harom deb chiqdi-da. Ha, tushuntirdim-a? Nimaga? Sabab harom. I u qoraki biz beshchalarimizdan hurmat qiladigan qoragamiz. Gapini oladigan. Aha. Ha, O'zbekistondagi. Bu haqiqatan shunday harom. Mana et beraman-da. Qoragaga uchrashuv belgiladik, qoragani oldiga bordik. Besh oylar. Ha, beshchalarimiz. I oldin kelishib olganmiz. Otabek ham aytdilar. Otabek yomon aqllidi shu bori, choldi. Aytotdilar, menga qaralaring deyotdilar. Hozir bizga boramiz uni oldiga deyotdilar. Lekin u qoraga aniq harom deydi deyotdilar bu narsani. Lekin harom desa, uni gapini bizi olamizmi, olmaymizmi? Chunki kelishib olaylik. Men parajnaki vaqtim yo'q, bekordan bekor bo'lmayman. Masalan, men olmasligiga ham zaman, olishga ham zaman gapini. To'g'rimi? Ha, farqi yo'q. Lekin salla nima deysanlar? Kelishiylik deydi. Davay dedik, bo'ldi, nima desa ham olamiz degan qarorga keldik, boshqa qildik. Qorakani oldiga kirdik. Qoraga hali ham bor kimligini aytmayman, u o'sha payt hurmat qilardik. Eshitmayapti-da, bizani-da, shu osmon harom deyapti-da, shu osmon. Koroche deyapti, bo'ldi, harom deyapti-da. Voy, mahsulotni ustiga, moyi ustiga hech qanaqa narx o'tirmagan. Masalan, marketing qilishadi-yu, masalan, mashina qo'yiladi, mashinaning sebestoymasini narxini molga qo'yib yuboradi. Biz uni qilmayapmiz. Prosta podarok bu. Moyi sebestoymasida hech qanaqa mashinaning narxi yo'q. Mana to'langan 18 ming dollar umuman aloqasi yo'q. Daje SMS rassilka bor-ku. O'shani ham cho'nchagimizdan to'layapmi? Mashina narxini aytsa, eshitmayapti. Yo, harom bu, bo'ldi, bo'lmaydi. Ne keldinglar gapim bo'lmasanglar, harom deyapti-da, shunosi. Domlani aytmaysiz kimligini? Ayoy. I u domla yaqinda imini shu temani halol deb chiqdilar. Qarochi, nima bo'ldi? Sizlarni faoliyatingizga nuqta qo'yish ekanda maqsad. Yo'q, yo'q, unaqa bo'lmagan. U odam u odam bizga yaxshilik bo'lishini xoladi aslida. Lekin bizning gapimizni eshitib o'tirmadi-da. Chunki u odam tabiiyam tabiiyam deb o'ylayman, chunki u odam oldiga men yo'q qilib savollar bilan keladi, boshqa qiladi. Ush beti qotib ketgan-da. Hamma bilan individualni qalbiga kirib, psixologlarga o'xshab o'tira olmaydi u odam-da. Yoki yes, qarochi. Ne? O'zini nimasida turib oladi. Xullas, abivlat qilib qo'yganmiz, mashinani sotib qo'yganmiz. Harom deyapti, aka, harom, shunosmi? U anu muboh, boshqa afzal emas, nojoiz emas, harom. Nima bo'ldi? Keyin moyi xo'jayinni chaqirdi, moyi xo'jayin bilan uchrashdi, qarachi. U ham taqvodor normal ne odam, namozxon, ibodatda. Etdi, mashinaqa egansiz, iye, dedi u odam etdi. Agar harom bo'ladigan bo'lsa, tez tormiz dedilar. Biz nimadir kelganda men xayolda borganmiz endi. Bo'ldi, tormiz dedilar. Aka, bo'ldi, to'xtatdinglar dedi. Bo'ldi, to'xtatamiz, dudik, okay. Biz konkurs bo'ladi, boshqa qiladi deb abivlat qilib qo'yganmiz. 50 mingtadan oshuv moy sotilgan. Shuonsa xalq u moyni kutyapti. Bo'ldi, nima bo'lsa bo'ldi, video qilamiz, harom ekan, mashinaqa narsa ekan deb aytamiz. Desa, moychili ana davlat anaqasiga tadbir o'tkazish tashkilotiga xatam kirgizib qo'ygan ekan-da. Shukr mashhur. Endi o'tkazmasangiz birinchi xalq itaradi, keyin davlat itaradi. Hozir uni o'tkazish kerak, chunki abivlat qilib qo'yilgan. Nikaga imkon yo'q, o'tkazish kerak. O'tkazdinglar. Nima qilishimizni bilmayapmiz endi. O'tkazish kerak, o'tkazsa harom, lekin o'tkazish kerak. O'tkazmasa endi nimadir bo'ladi, qarochi. Qamalasiz, boshqa bo'lasiz, shtrafi bor, boshqa bor. Bo'ldi dedik, bugun to'xtaydi oxirgi kuni dedik, bo'ldi dedik. Endi qoraga bilan maslahat qildik, mana shunaqa qilinglar, bugun oxirgi kuni deb abivlat qilinglar-da. Bo'ldi, to'xtatib yuboringlar-da, keyingilar o'ynamayin. To'xtatdik va o'sha holat bo'yicha mashinani bittasiga berdik, yutdi, ketdi mashina. U mashinadan keyin bir 5 ta odam qo'lma-qo'l bo'lib sotildi o'zi ham. Nu, keyin mana yaqinda o'sha qoraga chiqdilar. Xuddi adin va adin shunaqa temada
joiz qilsa bo'ladi, halol ekan degan narsa bilan chiqdilar. Men u odamni ayblamayman, aka, ayblamayman. Aytmadinglar, bir og'iz baribir oldin o'tib qo'yish kerak. O'sha payt bunaqa degandingiz, hozir bunaqa deyapsiz. Yo'q, uni keltirib berdilar. Ha. Nimaga halol deganlarini o'tdi keltirib berdilar. Endi men shundim, o'zim uchun shundim. Endi hozir u odamni oldiga borib, o'shunaqa oldin mahmaqa deding, hozir endi bunaqa deyapsan desam, faqat uni qalbiga azob berganim qoladi-da, tushunasizmi? Lekin mana oxirgi marta o'sha chiqib gapirganlarida asnavaniya keltirib berdilar. Ularning ayblari nima bo'lgan? O'sha aytayotgan asnavaniyalarini. Yo'q, bizani eshitmagani ham emas deb o'ylayman. O'sha aytayotgan asnavaniyasini biz borgan paytimiz ko'ra bilmagan. Shuning uchun shunaqa deb o'rganlar. No, zato ham keyinroq bo'lsa ham aybini tan olib, shunaqa chiqib qotdilar. Endi ahli ilmmi, yomon deb gapirib bo'lmaydi. Alloh asrasin uni. Prosta men bo'lgan narsani aytib beraman. Shunaqa bo'lib to'xtaganda shu proyekt. Ha, men u odamni yomon demoqchiman. Yo'q, boshda aytdim. Bor bo'lgan narsani aytyapsiz. Gapini oladigan odamimiz deb aytdik-ku, hurmat qiladigan odamimiz deb aytdi bu narsani ham. Yomonlash maqsadi yo'q. Voqea rivoji shunaqa bo'lgan. Hozir ham hurmatdan bu odam. Albatta. Hurmatda. Ha, hurmatsizlik qilmaymiz. Endi gapini olamiz, olmaymiz, bilmaymiz. Nega hurmatsizlik qilmaymiz? Assalomu alaykum, barob, tamam. Gap yo'q. Takama tusraga tugadimi, quda? Ko'chaga chiqmay o'tiribsizmi uyda? Keng mensinib yerishimini topdim. Men quda xolam ekanamiz, xosizga biz batafsil ma'lumot bitib beramiz. Qarang, quda. Dakim o'tsiz suragi tugagan, ko'chaga chiqmay ko'nglingiz g'am. Nima qilishingizni bilmay o'tiribsiz. Biz buni yechimini topdik. Mana mashinada bir kirdi chiqdi qilsam deysiz, o'pkangizni pach tugilib ketadi. 7 kun anaqa borishga, 7 kun anaqa qaytishga. 3 kun vaqtingiz ketadi, 3 kun puldan qoldingiz. Men o'zimni xususiy samolyotlarimni yo'lga qo'ydim Rustam Rahmonov aviakassasi bilan. Sizlarni men 7 kun yetalab yurmayman. 1 sutkada shunday olib boraman, 1 sutkada olib kelaman. Ya'ni qadirdonlar, o'z xizmatimizni yo'lga qo'ydik. Kirdi chiqdi masalalari bo'yicha dokument suragi o'tib ketganmi, tugaganmi, tugab kelyaptimi? Pulkovdan o'zim lichni jo'nataman. Ehtam bizni xudolar kutib oladi, kirdi chiqdi qildirib, bu yerga qarab jo'natadi. Endi xudoqayda o'zi narxlari bilan chiroyli qilib tushuntirib ketadi. Xudoqay tushuntiring bitta. Demak, Qozoq chegarasiga atiga bir kun mobaynida kirdi chiqdi qilish niyatida bo'lgan obunachilarimiz uchun Sankt-Peterburgdan Samara yoki Chelyabinskga orqali to'davratni bilet olamiz. Aeroportga borgandan keyin bizni o'zimizni voditelarimiz sizlarni kutib olishadi. O'zlari bo'ldi, Qozoq chegarasiga bir kun mobaynida olib kirib, olib chiqib, yana aeroportga kuzatib qo'yishadi. Boshlanish narxi 1000 rubldan boshlanadi. Taksi xizmati alohida 2000 500 yoki 2800 rubldan. Agar qudalar, qudag'aylar biletni oldinroq olib qo'ysangizlar, arzonroq bo'ladi. 13 mingga qarab ketmaydi. 10 mingga ham borib qolishi mumkin. To'ylar muborak. Endi kamerani yaqinroq qo'y. Agar qaysi biri muammo qiladigan bo'lsa, taksistlarmi, yoqdagi yo berdagi biletlarmi? Kuttina yeram. Ey, do'stam ekan ketdi. Hozirgi kunda mashinangiz qanaqa? I qanaqa mashinani yaxshi ko'rasiz? Eng yaxshi ko'rgan markaz bo'ladi-ku. Men hozir 2 yildan beri elektrichkada yurman. Men hozir ham elektrichkada siz halkal. Gibrid. Gibrid. No, yomon emas. Zo'r. Maqtanib qo'y, O'zbekistondagi eng tez mashinada ayiram. Yo'q, takiz. Da, hozir ham bor endi. Undan keyin S-Plate'lar ham kirdi, undan tezroqlari ham kirdi. No, paytida shunaqa bo'lgan. No, hali ham tez 200. Qanaqa mashina? Tesla Model S Performance, bu sportivni varianti. Uni ham olishim juda qiziq bo'lgan. 2 marta sotib olingan u mashina. Birinchisi o'sha 70 mingdan sal qimmatroqga olingan. Keyingi safarni sotganimdan keyin aytaman. Hozir chiqib ketib qoladi, hali mashinani sota olmadim. Keyingisi safarda. Hozir sotyapsiz mashinani? Ha, mashinani sota olmadim. Necha yilga sotyapsiz hozir? Mashinani 50 mingga qo'yib qo'yganman. 50 mingga qo'yib, nechinchi yil? 2018 yil. 2018 yil. Qancha yurgan? 50 55000 53 atrofida. Kamchiligi qanaqa? Kamchiligi endi ko'rib olishadi-da, ustasini olib kelib, tam men u mashinani emotsiyada olganman. Qip qizil rang. Tezligini ko'rib, uni qilib xarid qilingan mashina. Sotayotganimni sababi mashina menga kerak bo'lmay qoldi. Mashinani endi vaqt o'tgan sari arzonlashib boradi, pul yo'qotib borasiz-da. Sotsam pulini nimagadir boshqa narsa ishlataman, mashinani boshqa mashina borligini hisobiga. Nima qa narsa bo'yapti? Avtosalonlar shartnomaga chiqyapti va mashina bilan ta'minlashyapti. Hozir mana ikkita avtosalon bilan shartnomam bor, bittasi bilan 1 yillik, bittasi bilan 6 oylik qilganman va shartnoma bandlarida ikkalasi o'sha shartnomaning vaqti oralig'ida menga
moshina berish kerak. Kerakli xohlagan moshinangizni olib qaydab yuraverasiz-da. Albatta. Shu moshina bilan ta'minlash kerak, shunaqa joyi bor. O'shanga Tesla bekor yotibdi. Adamlarga beruvdim, adamlar minmadilar, xolamadilar. Adamga ham moshina olganmiz, adamlarniki ham sizdagidagi gibrid moshina deyuradilar, no Lisang emas, Changan Unica degan moshinada. Endi Tesla'ni sotib olish anaqasiga kelsak, tarixiga kelsak, bir katta ish bo'ldi. Tushib qoldim. Muammoli ish bo'ldi. Oilamda bo'ldi. Tushib qoldik. Moshinamizni sotdik. Moshinamni sotdim. Ukamda ozgina kichkina muammo bo'lib qolganda moshinamni sotdim. O'sha yerda ketdi, hamma narsa bo'ldi, moshinasiz qoldim. I bor, bor pulim ketdi, moshina ola olmayman. Moshinamni anaqaga ham ola olmayman-da. Arzonroq moshina ham ola olmayman darajada emasman. Shunaqasman. Umuman pulim yo'q, umuman. Alhamdulillah biznes bor, ish bo'lib turibdi, pul kelib turibdi. Nu, moshina oladigan pul yo'q. Ramazon edi o'sha payt, 2 yil oldin Ramazonda Suxoy arendagi izolenta rang Spark olganmiz. Izolenta rang ko'k bor-ku. O'shanda yurardim. Bir motor endi Sparkni izolenta rangini bilsangiz, mana shu siz dunyodagi eng odam sortini pastsiz-da u mashinada shunosiz. Mana shu ko'chada ketayotgan lyubboy mashina sizni siqadi, lyubboy signal chaladi, bir tinga olmaydi, xullas. Mana shunaqa bo'ladi. Lekin ishimiz bo'lib turdi, alhamdulillah. Keyin Ramazonda Allohdan so'radik, keyin bir avtosalon bizga taklif bilan chiqdi. Taklif bilan chiqdi-da, keyin bo'ldi, xarasho dedim, bizning bitta mashinamiz bor dedi. Shuni olasizmi dedi. Men aytdimki, "Da, olaman" dedim, lekin hozir pulim yo'q dedim. Variantga bersang bo'lib olaman. Bo'ldi, xo'p dedik, garajga kirdik. Garajga bitta kirsa, yana turibdi-da, yoki qip qizil bo'lib, Spartivni Tesla turibdi. Endi shunaqa jonon turibdi, o'sha paytda emotsiyami bor-u, uni his qilish kerak, tasavvur tasvirlab bera olmayman-da. Endi men avtoblogerman, meni bolalarim ham takitak mashinani jinnisi bo'ladi-da. Eng kichkina o'g'lim rasi har xil mashinalar yig'ilgan joyga shundoq qo'yib yuboring, har bittasini otini aytib chiqa oling degan darajada-da. Lalatil qadr kechasi uyga keldim, mashinani kelishdik, baraka qildik, hali mashinani olmadim, turibdi. Uyga keldim, lalatil qadr kechasi 26dan 27ga o'tar kechasi oilam bilan men, kechqurun bolalarim bilan duo qilamiz. Adajon, nima so'rayman siz dedi katta o'g'lim, aytdiki, mashina so'raymiz o'g'lim dedim. Qanaqa mashina so'raymiz? Tesla qip qizil Spartiv dedi. Qanaqa mashina so'raymiz dedi. Desam, kichkina o'g'lim Tesla olaylik dedi. Uh dedi. Keyin men endi o'zimga to'g'rilab savol berishni boshlaganman-da. Allohdan duoman, so'raganga yarasha eng zo'rini so'rash kerak dedim. Eng zo'ri qaysi desam, Model X dedi. Model X ani katta jipi. Endi o'g'lim hisob bilan so'ragan. Model S olamiz, tam kichkina bo'yi pastroq, kichkina emas, ana sedan. Jip xolamayman. Mashina u ya. Ne, keyin eng zo'r, eng qimmat rangi qaysi desam, Tesla'da rang navrot hisoblanadi-da, alohida pul to'lanadi. Eng qimmat qizil rang. Qizil dedi. Salonning rangi ham xuddi shunaqa. Oq salon alohida navrot hisoblanadi. Opsiya, короче. Qaysi salon desam, oq dedi. Qaysi biri eng zo'ri desam, u paytda hali play chiqmagan performance dedi. Bo'ldi dedim. Ey xudo dedim. Xudodan nimaqa so'raydi, qaralaring dedim. Men yoningda turibman-da, magazin kirganda adajon chips olib bering, jivachka olib bering deb so'raysanlar dedim. Olib berishimni bilib, 100% berishimni bilib. Xudodan xuddi shunaqa so'raydi mana sallik isbotini. Ey xudo dedim, bizaga ertaga dedim, qizil Tesla oq salonligidan, performansidan eng zo'ridan bergan Alloh akbar. Yotib uxladik, ertasi kuni bordik, Tesla'ni oldim. Uyga kelyapman, kvartirada turaman, domda 1-etajda. Sekin mahallaga kirib kelyapman. 25 aprelmi 26 aprel kirib kelyapman, o'g'lim mana shu og'zini shunday ochdi-da, qarab turibdi-da, shunda yapti. Ichida nimaligimni bilmayapti, просто u fanat Tesla'ga, uni orzuisidagi qizil Tesla o'tib ketyapti, mana anaqasini ko'chasidan o'tib ketyapti. Kimdir to'xtadi, hayron yurib kelyapti. Siz uni emotsiyasini ko'rsangiz, aka shunda eshikni ochib bitta tushib, ichidan adasi tushib kelyapti-yu aka. Undan bolalarni mana bizani ham bolaligimizda ularni ham ideali kumeri otasi bo'ladi-da, to'g'rimi? Kumeri idealidagi odam uni idealidagi mashinada tushib kelyapti-yu. Bir shunaqa zo'r bo'lgan aka, shunaqa kayf qilganman. Deyman, o'sha payt aytaman, o'sha mashina ham tap etib osmondan tushgan. Ko'rasiz mana. Ha, o'sha payt, aka, mana shu mashinani yangisi 180 000 dollar turardi. Ishonasizmi? O'shanga 72 000 deyilganda
davay deb olingan. Sabab mashina yengi bo'lmagan, 3 yillik mashina bo'lgan. I oldi krilosida urilgan joyi bo'lgan va u tuzalgan, qilingan bo'lgan. Ну, это что? Ну, основной Америкада shunaqa mashinalar keladi. Основной. Ha, o'shanga u qo'rqmay olingan va osmondan tap etib tushganda, uning uslovlarini ham berilgan uslovlarini ham eshitsiz bor-u, tekinga berilganda shu osmon. Men aytamanda ko'p joyda Alloh meni hammadan ko'p yaxshi ko'radi-da. Meni aziz qilib qo'ygan, men rizqim keng. Alhamdulillah bunga. Shunaqa. Ey, xudodan o'zi qanaqa mashina so'ragan bo'lardingiz? Ha, tez kunda Laylatul Qadr kechasi. Sizlarga hozir aka biz hozir gelik so'rayapmiz. Xudo xohlasa. Ha, men adam. Men o'zi oqqa yaxshi ko'raman. Adam ham oqqa yaxshi ko'radilar, lekin hozir qora olgim kelyapti. Qora va qaymoq rangli salonni yaxshi ko'radilar adam. Qaymoq rangli salonidan niyat qilganman. Alloh nasib qilsa bu yil olishim kerak. Chunki bu yilgi rejalarimdan bittasi, bu yil xudo xolisa kvartira olishim kerak. Kamida bitta kvartira olishim kerak. I gelik. Endi qanaqa qilib olaman? Hozir umuman pul yo'q u narsaga. Lekin Alloh ne bor? Najilani bor. Aytdim, Alloh meni yaxshi ko'radi. Alloh beraman desa, mana o'zingiz ham bilasiz. Kerak bo'lsa chemadanda pul yo'qadi, osmondan. Kerak bo'lsa. Bunga ishonamiz. Inshaalloh. Lekin yaqin orada уже kolleksiya qilmoqchiman. Eski takoy anu bizdan paytda o'z bolaligingizda yaxshi ko'rgan mashinalaringiz bo'ladi-yu. Shunaqalarni qidirib yuribman har xillaridan. Chiqsa olib qo'yaman. Masalan, Mercedes W124 bor, Banan bor. Shunga o'xshagan mashinalar bor. Turbo bo'lardi avval. Jivachka, o'shandagi naklekalar bo'lardi. Kisachi boya Toshkentga kirgan mashinani ko'rsatdim, ko'rdingizmi? Pagani 1 million 300 ming dollar narxi turar ekan. U agar avtosalondan, proizvoditeldan sotib olsangiz, shunaqa narx ekan. Endi uni ola olmaysiz, katta o'chirda turasiz. Значит, 50% qimmatroqga olgan u odam kamida. I o'sha ham zo'r mashina, aka, o'sha Pagani ham mana shu kallada, podsaznaniyada bor, короче, hamta tegida Pagani, Pagani deb turadi. Bratta Instagramni atmetka qilib qo'yaman, Instagramdan ko'proq reklama olinglar. Ha, reklama. Reklama nech pul o'zi? Xo'p, reklamani bolalar hozir oshiramiz deyshotdi. Xo'sh. 1000 dollarga 400 dollar edi. Nima degani 1000 dollarga 400 dollar? Bitta reels. 1000 dollar, 400 dollar stories edi. Hozir bilmayman, chunki bu narsa bilan men shug'ullanmayman. Bu narsa bilan bolalarni agentlarimiz o'zi shug'ullanadi, boshqa qiladi. Adelni odam bor-da. Ha, bizning komandamiz bor. Bizaga aytishadiki, bor, falon joyga borasiz, reklama olib kelasiz, mana sizga operator deyshadi, biz boramiz, video olamiz, i hech kim meni qo'limga pul ham bermaydi. I o'sha obshiy bir oylik qilib, aka oyligingiz deyshadi-da, mana siz oyligingiz deyshadi. Rahmat, rahmat deb qo'yaman. Bo'ldi. Xo'p, endi oylik shartnomalarimiz bor. Masalan, avtosalon bilan shartnomam bor, ikkita avtosalon bilan. Masalan, chixol ishlab chiqaruvchi bilan shartnomam bor. Masalan, Flavis degan suv bor, u bilan shartnomam bor. Keyin ana shu mizalasi ishlab chiqaradigan mahsulotlar naqasi bor. Mana shu yaxshi-da, stabil qilib olsangiz, oylik bo'lib turadi-da. Siz bilasiz uje nima bilan ishlash kerak? Ha. I keyin bu yoqdagi reklamalarni narxini sekin-sekin ko'tararasiz. O'zi siz meni qoniqtirayotgan summa bor. Bu yoqda falon pul qilib qo'yasiz-dek, xolisi olsin, xolisi olmasin. Shunaqa. Demak, necha pul o'zi? Instagramda reels. 1000 dollar, 1000 dollar. Da. Edi. Hozir ham shunaqa shekil vallohi. Istoriya 400 dollar. 400 dollar. Endi shunaqa savol, qaytadan tug'ilganingizda qanday yashagan bo'lardingiz? Nimani o'zgartirgan bo'lardingiz hayotingizda? Shu savol berib ko'rmagan ekanman, qarang o'zimga. Meningcha xuddi shu hayotda yana so'ragan bo'lardim, aka. Shukr qiladigan narsam ko'p-da. Bitta narsani aytayman, aka. Bu odamlarga qanchalik ta'sir qiladi, yo'kida to'g'ri noto'g'ri, buni sizning fikringiz. Ko'p joyda aytaman-da, mana biz odamlar, butun dunyodagi odamlar orzu qiladigan 1% hayot bor, o'shanda yashayapmiz. Alhamdulillah, to'g'ri, bizadan urvini balandroq, bizadan ko'p pul topadigan, bizadan baxtliroq odamlar ko'pdir. Lekin men hozir o'zimni talinkaga talinkandaman-da, xullas. Ha, o'zimni talinkandaman, o'zbekcha qilib aytgan talinka bo'ladi. Talinka o'rtacha, aka. O'zimni talinkandaman, короче. Ota-onam bor, farzandim bor, ahlim alhamdulillah bor. Yaxshi ko'rgan kasbim bor. Hammasi zo'r. Menimcha shu hayotda yana bersa xursand bo'lardim. Bitta gap aytayman, aka.
nasıl mahkeme uzunca variantım vardı. Aha. Odam diyeyim ben, kaysa işten diyeyim ben, yakşı pul topsa diyeyim ben, o iş yakşı görüyordu diyeyim ben. Nuri bu, balıkayım çukurcağı yok kanday, şunaydı. Ne, yakşı görüyen işini kısayın, köp pul topasam mez. Köp pul topken işini yakşı görüyorsan. Stoprotsi. Ha, bu adınız ne için? Çünkü yakıp borada... Ya da kesinlikle odamlar diyeyim bilmem ha, karayın. Köp pul opkeledikon işi bor. Lekin hobbizini ko'proq yaxshi ko'radi. Aka, hobbi to'g'risida emas. U menda misol. Kasb to'g'risida aytaman. Da, nazarni. Menda bor boshqa ishim misol. U menga ko'proq pul olib keladi YouTube'dan, boshqa joydan qaraganda. Lekin men YouTube'ga ko'proq vaqtimni investitsiya qilaman. Sizda pul bor-da, yo'q. Sizda pul birlamchi emas-da. Pul uji ikkilamchi-da. Pulchi suvga o'xshagan narsa, bilasizmi? Suvni bilasizmi nima bo'ladi? Suv qachonki ko'p bo'lsa qadri bo'lmaydi. Bilasizmi, suv yo'qda bilasiz qadrini, chanqaganingizda, qidirganingizda biladigan narsangizda. Pul juda muhim, juda muhim. Agar u yo'q bo'lsa, lekini bor, brat, qarang, men bu narsalarga ham nima deyman? Mana pul ko'p bo'lsa ham, imkoniyat ko'p bo'lsa ham, odamdan qasa ham bo'lar ekan. Ijtimoiy qiyinchilik ham kelmay qo'yar ekan. Ko'zingiz yonmay qo'yar ekan. Yonmaydi. Yo, yonadi. Yo, yonadi. Sildni o'zgartirish kerak bo'ladi-da. Menda bitta joyda ustozimiz bo'lardi, o'shanga ketdim-da, ustozimni men dangasa bo'lib qoldim dedi. Ishxonamda hamma narsa ham joyida, ishchilarim ishlaydi, hamma narsa sistemada, vaqtida keladi, boshqa qiladi, ketadi. Zerikib qoldim, ertalab turib qayerga borishimni bila olmayman, ishxonaga borgim kelmayapti. Nima qilishim kerak desam, ukam dedi, "Mamining bor u" dedi, "Asha kichkina ekan-da, sana" dedi. Kattaroq ekan buni dedi. Sel, sen selini urib qo'yibsan dedi. Sen katta sel qo'ygan dedi. O'shanda dangasa bo'lib qolmaysan dedi. Siz hozir yo'q, katta selni bittida urib qo'ygansiz. Shunosmi anu? Juda ham seriozniy, menga, bu kimga seriozniy bo'lgan selni urib qo'ygansiz, o'sha qayerda yashayapsiz. Yo'q, katta bola. Pul ko'p bo'lmaydi, hech qachon. Yo, da, normal tadbirkorga hech qachon pul yetmaydi, aka. Men normal tadbirkor hammasi qarzdorman, atvichayu shu gapimga. Ha, yetmaydi, yaxshi biznesga har doim pul kerak, o'sha. Shunaqa, shunaqa. Hani o'ylaydi odamlar uyda safe pul turadi, ta'm bunaqa. Nihoyatda zanashkaga 100 dollar, 200 dollar, 1000 dollar nari berib pul turmasa, atak shunaqa, shunaqa. Hamma pul oborotda-da? Oborotda. Yana qarz olasiz. Hayotda mana insonni qadriyati bo'ladi-ku. Sizda qanaqa? Yashashdami yo, любой narsada. Biz o'zbekmiz-da, Rustam aka. O'zbek shunaqa odamki, istinli haqiqiy o'zbek, ba'bir din bilan ko'proq yo'g'rilgan, din bilan o'sgan, tarbiyasi shu dinga bog'liq bo'lgan odam. Men ham shu ko'proq din bilan bog'layman o'zimni, hayotimni, dindor qilib ko'rsatmoqchi emasman, aka. To'g'ri shuning, lekin eski shahar shunaqa muhitki, xolismi, xolamismi, dindor bo'lib o'lsangiz. Ano religiozniy deydi-yu. Da, religiozniy deb bilaman o'zimni va o'sha dinim taqiqlagan narsalardan qochishga harakat qilaman. Dinim ruxsat bergan narsalardan maksimal foydalanaman. Masalan, yesa bo'ladi, yemaganing yaxshi degan joy bo'lib qoladi-yu, to'g'rimi? Yeyman. Tushuntiroldimmi? Harom emas, yemaganing yaxshi desa yeyman. Foydalanaman. Tushuntiroldimmi? Lash. Ana otaygan aytadigan gap bor-da. Chizuv bor-u, chegarana chizig'i. Tushuntiroldimmi? U bilan buni o'rtasi, o'rtasida yuraman. Men juda ham ana chuqurlashib, dinda mustaqim bo'ladigan qattiq qo'limdan kelmaydi u narsani qila olmayman. No, bergan imkoniyatlaridan, din bizga berayotgan imkoniyatlar maksimal foydalanishga harakat qilaman. Shu mening ramkam, shu ramkaning ichida yashaydigan bo'lsam, mana shu dinning ichida yashashga harakat qilaman. Agar savolingiz shu bo'lsa, menimcha, da, endi yana bir savolim bor shu yerda. Любой o'g'il bola kayf qiladi. Kimdir narkotikdan, kimdir ayollardan, kimdir boshqa. To'g'ri. Sizning kayfingiz qanaqa hayot? Qani, men sayohatni yaxshi ko'raman. Juda ham sayohatni yaxshi ko'raman. Sayohatga uzoq vaqtga bora olmayman, agar borsam xotinimni sog'inib qolaman. Xotinga xiyonat, vatanga xiyonat deysiz-ku. Ha, endi normal erkak kishimiz-da, aka. Sen ne kadar avgarımızdı, başka narsa olardı. Bitti senzura yok, dealing her şeyden. Ya, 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 biz problem. No. Ben sayohat yaxshi ko'raman. O'tgan yil 12 ayda 14 marta sayohat qildik. Endi biroq bitta davlatlarga borganimiz ko'p bo'ldi. Masalan, Saudiyaga 4 marta bordim. Dubayga 2-3 marta bordim. Bo'ldi, bitta
faqat har xil joylarga emas. Lekin ichkilik alhamdulillah yo'q. Narkotik umuman ma'no qilib ko'rmaganman ham alhamdulillah. Ну, uzoqdamiz. Uzoqdamiz. Bilmadim, totmaydi. Ну, to'g'risini aytaymi? Men aytmay qo'ya qoling. Ana, mamaqa joyi bordi, endi men aytmayman. Eski gunohlarni eslash yangisini qilgan bilan barobardir degan joyi bor. Nima bo'lsa oldin bo'lgan. Alhamdulillah, hozir yaxshi. Shu hozir faqat aylanib dam olamiz, aka. Mazasi shu. Ha, kayf shunda. Kayf, nasishni grafik qilamiz. Ertalabdan kechgacha gindillab yuradigan tog'larda, binolarda, u yoqda bu yoqda aylanib ekskursiyalardan tinmasdan mashinadan dam olamiz. Tushunarli. Qachon uylangansiz? Qanaqa yoshingizda? 21 yoshimda uylanganman. 21 yoshingiz. Nima deb maslahat beray? Hozir mana ko'pchilik mana shu atrofimda ham ko'pda uylanishadi. Misol уже самодостаточный, hamma narsasi joyida. Uylanmoqchi qiz topolmayman deydi. Yo uylanishdi, faqat atkladovat qiladi. Mana shunaqa bolalarga misol maslahatingiz qanaqa? Siz mana erta uylangansiz, 4 ta farzandingiz bor, oila endi juda ko'p. Distansiyada o'tib qo'ygansiz-da hayotni. Alhamdulillah. Da, nima deb maslahat bergan bo'lardingiz bolalarga? 13-14 yil bo'pti qarang. Aka, bizning davr boshqacha edi-da. Hozirgi ayollar boshqacha. Hozirgi yoshlar boshqacha. Endi men o'zimdan qariya savomoqchi emasman. Masalan, odamgilarning davrligida bitta davr o'zgarish uchun 50 yil vaqt ketadigan bo'lsa, hozir 5 yil yetyapti. Tez, hamma narsa tez. Nasam deyl tez. Okey, mana bizani bolalarimiz shunaqa fikrlaydigan odam bo'lib o'sadi, mana oddiy. Shunaqa. Bolangiz mana YouTube'larda bir bolalarda nimadirlar qilib tashayotganini ko'rib, deysiz-da. Shunaqa. Kichkina bo'lmasin. Hozirgilarga mana berayotgan fikrim tushadi, tushmaydi bilmayman, lekin inshaalloh karim, men o'g'lim o'zimdagi vohli uylantirib qo'yaman. Men maqsadim inshaalloh shu, Alloh yetkizsin, yaxshi narsani niyat qilaman. Shuni chiqarib yuboraman, boshqa uy qilib, boshqasini uni ham chiqarib yuboraman. Maza qilsin, to'g'rimi? Quvlashib, sevishib, maza qilib yurishsin kelin, er-xotin boshqa qilib. Menda ham shunaqa bo'lgan narsamim deyli, men ota-onam kelinga qiyin qilib boshqa qilgan narsa bo'lmagan. Ну, ulardan ko'rgan narsamni qilyapman, deyman. Xullas uylanish kerak. Aka, uylanish kerak, vot imini uylanish kerak. O'sha kelin ham tupoylik paytida, kuyov ham tupoylik paytida aqlli bo'lib ketmasdan, keyin okey bo'ldi, 24 dan o'tgandan keyin 30 da uylanadi. To'g'rimi? Nima deysiz? Mana shunaqa bo'lganman. 24 dan o'tgandan keyin 30 da uylanadi. 30 da uylanganman. 30 da ham o'zingiz uchun emas, majburlikdan uylanasiz. Siz ani zaybal bo'lib ketasiz, hamma o'y qitoy qacham, u xil qichur gapiraverib. Menni bo'lmagan, no. Men ko'p birovni mazgisini xotirganman. Men shunaqa bilaman. Shuning uchun uylanish kerak. Ertaroq. Ertaroq. Qancha erta biz uchun yaxshi? Ну, belgilangan vaqt erkak kishiga menimcha 20 yosh normalni bo'lsa, 20-21 yoshdan. Ko'pchilik qo'rqadi-da uylanishdan. Tavakkal qilish kerak, Allohga tavakkal qilish kerak, okey? Bo'l, boshqa narsa yo'q. Men endi mana odam shunaqa qilganlar, men ham shunaqa qilaman. Siz sevib uylanganmisiz yo ota-onangiz aytganiga uylanganmi? Men sevib qolganman, okey? Yo'q, borgan. Ha? Ha, men to'g'ri kursdoshimga uylanganman. O'zi kursdoshingiz. Ayolim baravar o'zim bilan. Ha. Sevib qolib, mana shu onamga aytib, qo'yib bermasangiz bo'lmaydi deb majburlab uydagilar. Shunaqa bo'lgan. U endi yoshi katta, u 21 yosh, 22 yosh, erga tegib ketaman deydi. O'zbekda bilasiz, 17 yoshdan keyin erga. Erga tegaman, har kuni erga tegaman deydi. Men onamni har kuni aytaman, ish qilib sevib qolganman-da, aka. Qiziq bo'lgan. 4 yil istab birga o'tirganmiz. Xullas, ayolimni hali ham yaxshi ko'raman. Seni yaxshi ko'raman. Hazir, zir. Yo, boshqa variant yo'q. Bitta bo'lsa, okey, nima qilaman? Yaxshi ko'rishga majbursiz. Shunaqa, okey. Urushasizlarmi, urushib turasizlarmi? Albatta, u ham urushsa kerak. Oldingidagi ani xuda bexudagi u meni mazgimni xotirmaydi. Men ham anaqa emasman. Nu, borgan sari mana odam onamga o'rgan anaqa bo'lib qolishganda, ani bitta odam. Bitta odam. Bitta odam. Bir-birsiz. Ha, bir-birsiz bo'lmaydi. Onam eshigiga qo'shnini kelib chiqib ketadilarmi? Boshqa bo'lsa ham shu qatta oning qatta anaqa qo'rishadi-da. Sek mana shunaqa yaqinlashib borar ekan sen. Borgan sari. Ha, endi 13 yil bo'pti, okey. Endi ko'p muddat emas, endi kam emas. Ha, shunaqa. Instagramga siz uchun berilgan eng katta reklama uchun summa qanaqa? Necha pul berilgan eng katta summa? Shu ikkita reklamadan olingan edi.
2000 dollardan satgan, sotilgan bitta post. Ikkigan olinmaganmini deb aytdim-u, ana stavkalarga, reklamaga chiqishadi. Bir martasida 10 000 dollar taklif qilishgan. I bankdan ham, bankdan necha pul taklif qilishgan? 100 million so'm taklif qilishgan. Endi u bittada to'lov bo'ladi. Tam necha 3 oylik shartnoma deyilgan, 100 million so'm. Nu biz o'sha prioritetimizda shu narsalar yo'q xullas. Bankni nima uchun reklama qilmaysiz? Endi borib-borib, ha, qarang, borib-borib qilinsa kerak. Xolimizmi, xolamaymizmi? Din shunaqa bag'ri keng narsaki, hayot tarzi majburiy qilgan narsalarni o'ziga oladi deyilgan joylari bor-da, men fatvo chiqarib o'rmoqchi emasman. Buni eshitgan joyimda aytayapman. Bo'tdi bank sistemasisiz Rossiyada yashab bo'lmaydi. Yo'q. Lekin O'zbekistonda faqat yashasa bo'ladi, okay. Bezbank. Ha. Tushuntira oldim-a? Bezbank siz yasha olasiz. Hali ham odamlar yastig'ini tegib pul saqlaydi. Bu yerda qo'lingizda nalichka ushlab yurish uchun muammo bo'lib qolgan. Qo'pol qaytgani zapadlo bo'lib qopti pul ishlab. Men o'zim qiynalib ketdim. Nalichka pul ko'tarib yurishga taksi ham nalichkimi deb ensasini qotirib uzoqroqda bo'lsa taksi anaqa naqd pul ekan deb kiymasa ekan ham. Ну, чиви қолдиришларигача даже обстановкалар қилиб қўйишибди-да, картада. Шунақа. Ну, бизда пока имконият бор. Банкка энди кўп жойларида устозларимиз нотўри деган жойлари бор. Ўшан учун шунақа. Масалан, реклама қилмаган жойим бўлмаган, қилганман. Масалан, қаранг, картани кўрсатганман. МБУ Ipak yo'lini kartasini, Infinity bank kartasini ko'rsatib, ochsanglar, mashinadan ochinglar Visa kartani. Chunki anaqada aeroportdan o'tayotganingizda SIPdan o'tkazishga imkoniyat beradi-da sizga 1 plus 1. Masalan, ayolingiz bilan ketmoqchimisiz, SIP loungedan o'tasiz. Shunaqa narsa bo'ladi. Mana olsanglar, mashinadan olinglar degan reklama qilganman. Nu endi kartani menimcha qilsa bo'lsa kerak, chunki polibomu karta hammaga kerak. I qiyanaganman, okay? Perevod sistemalari bor-ku. Perevodlarda endi. Da, ularni qiyanaganman. Nu masalan, kredit so'raydi, kreditni anaqalarni qilmayman. Shunaqa joylari bor. Endi qarangda, brat, men tushunishimcha sizlar O'zbekistonga mashina olib kelib, sotishni plan qildinglar, yo'lga qo'ydinglar. Shunda nimadir bo'ldi, problema bo'ldi. Mana shu haqida bir ozgina gaplashsak. O'sha payt men shunaqa qattiq depressiyaga tushib qolganman. Hozir o'ylasam ham, eslasam ham qaytib o'sha depressiyaga birpas tushib olaman-da. Telefonim tinmasdan jiringlashi, odamlar mashinasini so'rashi juda qo'rqinchli holat, juda. Daje ishchilarim, xodimlarimiz ham shunaqa mazasi qochib qolgan. Sheriklar bir-birimiz bilan urushib ketishimizga sal qolgan. Sheriklar qanday biznes sheriklar? Ne, Otabek ham, ayvash Otabek ham mana sherigim edilar. Ana Abdulazizlar ham bor edi. O'rtadagi muammolar, klient. Qanday bo'lgan? Boshidan shuni tushuntirib bersangiz-da o'zingiz. Qarochi, pul topamiz deb qilingan proyekt. Albatta. Hamma ish shundan qilinadi. Biz Otabek bilan Samarqand safarida ketayotgandik, paputi bo'lib ketdi. Oldi Otabek bilan o'tirib gaplashib ketyapmiz. Menga qarang, siz ana avtosalon bilan shartnoma qildingiz-ku, qalay sotyapti? Okay, zo'r sotyapti avtosalon, rasa anaqa bo'ldi. Sizchi, mana reklama chiqdi, qilsammikin, qilmasam, mana shunaqa tema ketyapti. Menga qarang dedilar, davay mashina ikkalamiz birga sotmaymizmi? Reklamani bosamiz. Rasa talab kuchli mashinaga, zo'r ketayotgan ekan dedilar. Endi bu qanaqa mashinalar? Xitoy mashinalari. Lyuboy mashina, Yevropadan, Xitoydan. Ha, zakazga olib kelamiz. Aha. Odamlardan pulni olib, ha, keyin mashinani zakaz qilib olib kelasiz. Shunaqa. Keyin bo'ldi, kelishdik, qilamiz dedik. Samarqanddan qaytamiz yo'lda, Papudiy kelishdi. Ertasi kuni yonimizda agentimiz ketyapti. Agent ketdik-da, indinga bilet ol, Dubayga ketdi, Dubayga dedi. Indinga samolyot ko'taramiz, Dubayga ketamiz, mashina ko'rib, kontent qilib, biz ishni boshlaganimizni ko'rsatish maqsadida. Mana mana mashina bor, mana mashina bor deb ko'rsatib video qilish kerak-ku, mahsulot to'ldirish kerak-ku do'konni. Va biz taklif beryapmiz, shtobi, masalan, bozorda sotiladigan mashina 100 ming, biz 90 mingga taklif beryapmiz, faqat bir oydan keyin keladi. O'zingni bilinga olib ko'ramiz, 10 ming arzoniga degan taklif beryapmiz. Bu odamlarga yoqib tushyapti. Ketdik, sdelka bo'yapti, mashina sotilyapti. Sdelka bo'yapti, mashina sotilyapti. Har kuni bittaga o'tdik, har kuni bitta mashina sotishga o'tdik. Bitta mashinadan boshida 4000 qolardi, keyin 2000 ga tushirdik. Arzonroq mashinalar ko'proq sotishga o'tdik, ulardan 2000 qolardi. Kuniga bitta, kuniga 2 ta, kuniga 3 ta, kuniga 4 ta mashina ko'tarilishi boshladi. Xitoydan mashina sotmaymiz, Dubaydan sotamiz, sotyapmiz pakkashda, chunki Dubayda odamimiz bor.
И кейин давай Хитойни ҳам қўшамиз дедик. Хитойни қўшдик. Хитой Ўзбекистонда BYD электромобиллари эндони кириб келиб, топалон бўлмоқчи бўлган пайт, машина 38 000, 39 000 сотилмоётган пайт, шунда битта реклама ёқди, 36 000 дан нечта керак бўлса олиб кераман. BYD дан. Ҳа, 4 соатда 30 та машина сотганман. Одамлар олиб келиб, пулини ташлаб кетади. Одамлар олиб келиб, энди оке, тасаввур қилинг. 36 000 bo'lsa, rasta moshkasi 5,5 000 bo'lsa, 31 000 dan 30 ta moshina nech pul bo'ladi? 1 million bo'ladimi? Ну, примерно shunaqada. Ну, 1 million atrofida, ну, uyda 3-4 million atrofida pul ko'p turgan. Da, mani pulim emas. Odamlarning puli. Chiqarib yuborish kerak, ну, baribir bitta yig'as, bankka olib borasiz, tirt-tirt unga, bunga to'g'rilab, chiqarib yuborasiz-da odamlarning pulida. Odamlardan, короче, 3-4 million pul qo'lingizda yig'ib olgan. Oke, endi borib, shunaqa surishli joy, endi bor, ketib yuboradigan joy. O'zbek xalqini oke, juda sodda ekan. Mashalloh. Menga ishonganiga xursand bo'laman-da, oke, qarang. Umuman tanimagan odamiga kelib 30 000 dollar o'zbek birovga pul berish qiyin-da. Kelib berib, boshqa qilib berishdi. Alloh rozi bo'lsin. Men o'zimni ishonchga kirganimdan avvalo xursandman. Xullas, keyin bilasiz-ku, bizda bitta zo'r odat bor. Bitta odam nimadir ish qildimi, zo'r ketyaptimi, butun dunyo shu ish qiladi. Butun dunyo. Nonkob temasi deyishadi. Nonkobni ham shunaqa qilishgan, pistani ham shunaqa qilishgan. Endi mashinaga ham yopishdi. Mani o'zimga kiyim-kechak sotadigan odamlar, umuman tish doktor desam, bitta videoda tish doktor mendan xafa bo'lib debdi. Okam borlar, yozibdilar. Sen bilasan nima unaqa deysan, tish doktori puli ko'p, yo bu yo'q. Puli ko'p bo'lgani uchun chiqdi menga, tushunasizmi? Tish doktor, yana boshqa napravleniya deganlar pul beryapti-da, mashina olib kel, men sotaman deyapti-da, tushunasizmi? 10 talab, 20 talab mashinaga pul berishyapti. Hamma kirdimi? Bizani ham mashinalarimiz olganmiz, bir oy deb olganmiz. Uji ko'p mashina ko'payib ketgandan keyin mashinaning kirishi sekinlashib qoldi. Sabab chegara kuniga 100 ta mashina o'tkazish uchun qobiliyatli deylik, uslovini aytaylik, lekin har kuni chegaraga postga 1000 tadan mashina kelib yig'ilishni boshladi. Endi har kuni 1000 ta o'tadi, lekin 100 ta o'tadi, lekin 1000 ta kelib yig'ilyapti. Tasavvur qiling, qanaqa ko'payib ketadi. Ko'payib ketdi. Oldindan pul to'lab qo'ygan odamlar uni mashinasi kechikishni boshladi. Bir oy emas, uji 2 oyga cho'zildi. 2 oyga cho'zildi. So'rishun turganimiz shunyapti, tushunmaganimiz shunmayapti. 300 ta, 400 ta, 500 talab odamlar. Tasavvur qiling. Bizi Otabek akam bilan o'rtada turgan pulga bir marta soat oldik, Rolex. Rolex soat oldik. O'zingizga. O'zimizga. Bitta-bitta. Ha, bitta-bittadan. Keyin ishlatmadik u pulni. Umuman ishlatmadik, shunda turdi, u pul turadi, hali uyimda turadi. Adamga berib qo'yganman. Adam qoravullar. Ne, keyin Roleximiz bor, boshqa ni qo'yish narsamiz yo'q, temaymiz u pulga, o'rtani puli u. Keyin u pulni olib chiqib klientlarga mashina olib berishni boshladik. Lafz qilib qo'yganmiz. Mashin bir oyda keladi deb lafz. Shuddan. O'zbekistonning o'zidan. 36 000 dan ulardan mashina pul olganman, 38,5 000 dan 38 000 dan mashina sotib olib, cho'nchagimdan ularga olib beraman. 2000 3000 yana qo'shib beryapsiz. Ha. U mashina olib berdi, deyapti. Aka, shungani shunyapti, shunmagani pulini qaytarib berdi, deyapti. Vafi shunmagani mashina olib ber bo'ldi, deyapti. Men mashina ziyoniga mashina olib beraman. Bir minus kirib ketasiz-ku uni. Atvet qilishim kerak-ku, to'polon qotdi, uyimga kelyapti, ofisga kelyapti, telefonim jiringlayapti. 24 soat, oke? 3-4 soatda iPhone'ni ana gaplashilgan vizov spiskasi 3-4 soatda bir kunlik to'lardi. Endi qarangda, o'sha paytda siz telefonni ko'tarmay qo'yganmisiz odamlar? Yo'q, javob berganman. Hammaga javob bergansiz. Hammasiga javob berganman. Ha. Men, ukam, boshqa oke propushinniy bo'lib, o'tkazib yuborib ko'p telefon bo'lgandan javob bera olmagan. Bilmasdan qilgan bo'lishi mumkin. Ну, atilabdan qilmaganman. Hammaga konkret javob bergansiz. Olganman, javob berganman, qaytib ham qilganman, telefon ham bona qilingan, javob berganman hammasiga. Shungani bor, shunmagani bor, shunganlariga ming rahmat. Alloh rozi bo'lsin, hali ham ko'rayotgan bo'lishsa. Keyin o'sha payt cho'nchagimizdan olib chiqib to'lashga, boshqa qilishga boshladik. Keyin mashina minus kirib ketib qoldingiz. Keyin o'shanga keyin uje boshni olib bermayman dedim. Uje tushundingiz-da bu yerda uje. Bo'ldi, kelmaydi, bo'ldi, mashinaga olib bersam men keladigan mashinam uje men tupikdaman. Bo'l, pulingni qaytarib beraman dedim. Pulini qaytarib berdim. Tasavvur qiling, ancha puli bor edi, o'tdi. Keyin qarz oldik, 100 000 dan oshiq qarz oldik. Pulimiz tugadi.
moshinamiz kelyapti, pulimiz tugadi, 100 mingdan oshiq xar. U pul ham tugadi. Bo'ldi, endi bo'ldi, poylab turinglar endi. Okay. Poylab turinglar. Moshina 36 ming kirib kelyapti. Xitoy paq etdi narxini tushirdi. Okay, moshina endi kirib keladigan moshina 34 mingdan kirib kelyapti. Men bilan baravar kirib kelgan moshinalar hammasi 34 mingdan kirib kelgan. Tushunasizmi? Yana minusda. Men 36 mingdan sotdim. 38,5 mingdan olganim ham bor. 36 mingdan itak 36 mingdan tushibdi. Hamma 35 mingdan sotdi. 34,5 35 dan sotdi. Yana minusda men. Hammasi minusda. Yo, zato alhamdulillah moshda kelyapti. Hech kimdan zato ko'chada bitta akadan pul olganmiz, u to'polon qiladigan, boshqa qiladigan joyi. Ну, оно клиентларникига чакага ёплуватди. Тис-тис-тис-тис. Кутганларга минг раҳмат. Кутганларни машинаси берилмоқди, бошқа қилмоқди. Улар ҳам ўша пайт тушиб қолди бизани деб. Биза транспортни компанияни деб тушдик. Чунки улар ҳам 36 мингдан тўлаб қўйганди, лекин ўша пайт енги машинани пули билан олдиндан 3 ой кутиватди, 36 минг бериб. Лекин ўша пайт анақага борса, автосалонга борса 35 мингдан сотади. Malichi kutmaydi. Shunaqa holat bo'lib qoldi-da, odamlar ko'p chiqqanidan, tushunasizmi? Obshiy 190 milli atrofida ziyon bo'ldi. Biz uni orasida Toshkent City'dan avtosalonga joy qo'yamiz. Arendaga olib qo'yganmiz. Mashinalarni olib kelib, 1 yil arenda to'layapman, okay? Bir arendani o'ziga 50 mingdan oshib pul to'lab qo'yganman. Remont ketyapti. Remontga 50 mingdan oshib pul ishlatib yuborganman. Ne? Remontim hali malyarga kelmagan, okay? 50 ming ishlatib qo'yganman, hali malyarga kelmagan. Ko'klashga, oqlashga tushunasan. Ish zo'r bo'yotgan paytda kirib qo'yganmizda hamma narsaga. 30 talab mashina sotib olman, okay, 4 soatda. Zo'r bo'lmaydimi, okay? 4 soatda 30 talab. Tiqmaymanmi? Tiqamanmi? Xullas, butun O'zbekiston kashf qilgan biznesimizga qo'shildi. butun O'zbekiston bilan konkurensiya qildik. Endi mashinadan tushib ketishiga sabab, okay, biznesi bu biznes ichida emas odamlar edi-da, ular shunosi mashina olib kirib qo'yibdi-da. Bu sohani odamlarimiz boy etdimi, boshqa sohadagi odamlar olib keltirdi. Ular olib kelaman, riski 1 minutda mashinamni sotaman, foyda qilaman deb o'ylagan odamlar-da, riski pulni bechaman. O'sha mashinaning narxi tushyapti, hamma shugan edi. $500 arzon berishni boshlashdi. Keyin o'zini narxiga berib yuborishni boshlashdi. Keyin $500 ziyon bo'lsa ham deb sotishni boshlashdi. $1000 ziyon bo'lsa ham sotishni. Bir-biridan $100 arzon qilib ko'tiga tiqdi, garochida uxladi-da, okay. Hozir bu ham uxlagan. Yo'q, hozir mana sekin uyg'onyapti. Ancha odam tushdi. No, bu temani yana qilish niyat bormi yo'qmi? To'g'ri netdimi? Boy siz aytgan narsangiz, blogerlik odamni dangasa qilib qo'yar ekan-da. Men dangasa bo'lib qolganman, qo'rquv bor, stress bor, o'sha payt meni depressiyaga tushirib qo'ygan holat bor-u. O'shaning uchun men ne xachu, короче. Могу. Qila olaman. Ну, не хочу. И, окей, keyin mashina temasini ko'tiga tiqqan eng asosiy tadbirkorlardan yana bittasi straightiller bo'ldi. Straightiller, quruvchilar bo'ldi. Nimaga? Avtosalonga, masalan, siz quruvchisiz, avtosalonga borasiz, pul kerak sizga. Pul yo'q. Uyingiz sotilmayapti. Uyni raspradacha qilib sotadigan bo'lsangiz, ziyonga kiradi. Ziyonmi? Ko'p foyda qila olmaysiz, ko'p raspradacha bera olmaysiz. Sizga, короче, 60 ming, 70 ming pul kerak, to'g'rimi? Yopishingiz uchun. Ну, uyingizni agar arzon qilsangiz, undan ko'p anaqa bo'lib ketadi. Tushib berishingiz kerak yo'q qoladi. Avtosalonga borasiz, menga qaramang, mashina kerak, короче. Xo'p. Faqat pul yo'q, uy bor, uy aloqa. Mashinani olib ketaman. Ikkita mashinani tanlaydi, olib chiqib ketadi. 35 ming, 35 ming, 70 mingga bitta kvartirani baraka qilishadi, tirs-tirs o'tkazishadi, ketadi. Bo'l, mashinani olib keldingiz, anaqaga olib kelib qo'ydingiz. Siz oldingizga g'ishchilar kelyapti, semonchilar kelyapti, betonchilar kelyapti. Pul so'rayapti. To'g'rimi? Pul so'rayapti. Menga qara deysiz, pul yo'q hozir. Men mashina bora olmaysanmi deysiz? 35 mingga oluvdim. Mashina barter, короче. 35 mingga oluvdim. Mashina 30 mingga olib ketdingiz. Ana undoq bozor telefon qiladi, qarasa rostdan 35 ming. Jonam deydi, 30 ming berasanmi deydi. Ha, beraman deydi. Olib ketadi. Shunosmi? Keyin u masalan betonchi, semonchiga pul berish kerak-ku, to'g'rimi? Mashina beradi. Nima qiladi u? U pulni berish uchun boradi, avtosalonga boradi, mashinani menga qaraman, mashina 35 mingmi rostdan deydi. Mashina 31 mingga ham, 30 mingga ham olib qola olasanmi deydi. Avtosalon olib qoladi, rostmi? Keyin
mashinaqa gap-so'z bo'lib, mashinaning narxi tushib ketadi. Tushuntiraldimmi? Avtosalonda turgan mashinani 35 ming turgan mashinani 30 mingga berayotgan ekan. Su jindimiz, ha? O'zini sibistoyimizda 34 yoki 33 bo'lsa, bo'lishi mumkin emas deydi-da. A u domchi bratan mashinadan yutqizotgan bo'lsalar 5 ming yutqizotdilar-da. Shunosmi? Lekin uy iskitga qilib beradigan bo'lsalar 10 ming ot berishlari kerak. Uy zo'r sotilishi uchun. Ham uylarni sotyaptilar. Ham qarzlardan qutulyaptilar. Ham mashinani bozorni ko'tiga tiqyaptilar. Shunosmi? Katta строительный kompaniyalar mana shunaqa o'yinga kirdi-da. Mashina biznesini mana shunaqa qilib buzib qo'yishdi. Bu endi men bilgan. Avtosalonni nima qildingiz keyin? Ha, avtosalonni xo'jayinini chaqirdim-da. Mashinadan nech pul narsamni olib chiqib ketolsam, olib chiqib ketaman. Aha. Qolgani sizga dedim bu. E, tamam. Boshqa imkon yo'q, aka. Kelajakdagi orzular haqida biror narsa desangiz. Niyat, orzu. Har xil narsani endi masalan gelik dedik boya, uy joy dedik, orzu qilamiz, xoli yuramiz. Bir kun bitta akamiz bilan gaplashganimizda aytdilarki, ukam dedi, men puldor akalar, xullas hamma narsa bo'ladi, Alloh beraman, hech narsa emas. Omadli bo'lasan, qo'lingdan ish keladi, kallang butun, xullas bu yo'q. Kelajakda bitta yaxshi niyat qilib qo'yganki dedilar, yo'l qurgan dedilar, masjid qurgan dedilar. Sabab o'lib ketamiz baribir. Palibom o'lib ketamiz, aka. Ya'ni bitta video chiqdi. 100 yildan keyin mana shu yer yuzida hozir yashab turgan hech qaysi odam qolmaydi degan. 100 yildan keyin rostdan hech kim qolmaydi. Yaqinda o'lamiz-da, aka. O'lganimizdan keyin shu orqamizdan savoblar hammasi, gunohu savoblar hammasi o'sha kuni uziladi. Siz qachonki masjid qursangiz, qachonki yo'l qursangiz, masjidga kirib har bitta odam namoz o'qisa, o'sha yo'ldan kimdir o'tsa, sizga savob borib turar ekan-da, o'lsangiz ham. Men orzu qilaman, kattaroq yo'l qilishni, orzu qilaman masjid qurishni. Masjid quryapmiz, Allohning izni bilan, Allohning bergan harakati bilan. Podpischiklarimiz orqali, men bitta o'zim quryapman deya olmayman. Bitta masjid tanlaganmiz Toshkent viloyatida. Juda bir qishloqdan odamlar ihson qilish ehtimoli juda ham past bo'lgan joy qidirib topilindi-da, xullas. O'sha yerda xomiysi, xomiy degani endi maksimal darajada o'zimiz yonimizdan maksimal darajada o'rtoqlar boshqalardan, podpischiklardan harakat qilib masjid qurishga harakat qilamiz. Endi niyatim bor, polnatsenna o'zim qilish. Xudo xolos. Zo'r qilib, yo'l qanaqadir zo'r qilib yo'l qilish niyatim bor, bu orzu. Inshaalloh Alloh yetkizsin hammamizni. Shunaqa niyatlarim bor aka. Gazini bo'lsin. Yaxshi, yaxshi orzu, yaxshi niyat bu juda ham zo'r. O'sha o'zim aqlli qilib anu vaqti bodri, shedri, dobri qilib yubormadimmi hech qanday joylarda. Yo'q, siz o'z kakiyes bo'ldingiz-ku, to'g'ri? Ish qilishdan qamadingiz.